Uyqudan turdim-ku, hammaga salomlashasiz sizlar bilan. O'sha Minecraft. Minecraft va Dino Gamer Minecraft hamkorlikdagi o'yin. Короче, Leosi Minecraftda. Pulni olamiz, sumka. Nima telefon. Qo'yinglar. Endi buni buyoqqa hayvon. Voy. Короче, ketdim. Kech qolyapman-ku darsda. Shanba ham maktabga. Qo'shnim tezroq borish kerak. Qayerda edi? Voy, jala maktabim uzoq. Rahmatli. Ko'p ishlarim namazga. Böyle guli bilan gaplashish kerak. Bankomat qo'yibdilar. Qalaysan, Max? Baribir darsga kirib o'tirma, kech qoldik-ku, endi kirgizmadilar. Короче, Gulini bunaqa bitta Gulini yaxshi ko'radi deb bitta yigit. Короче, o'sha san gaplashganimni bilib qoldi-da o'sha yigit. Gulini yigit bilan o'xshar ekanmanmi? Ha. U nima deb братишка Boshqa maktabdanmi o'sha? Ha. 21 maktabmi? Ha, rus maktabida. Короче, Iya. unaqa пацан bilan o'xshar ekansan. Lekin ular Bir gap anaqa. Bir so'zni aytib qo'ysak baribir unaqa biladi. Короче, oshxonani qorning ochmi? Qorni. Hali hech narsa emasdan keling. Pulni olay. Nechi dollar bu? Bitta steyk olaman. Bitta bo'ladi. Ha, böyle yetadi. Kim bu o'g'li? Salom alaykum. Yaxshimi? Yaxshi. Böyle oldi. Короче, ular ko'pchilik sanga qurol kerak bo'ladi-da. Qayerga olaman? Короче, san pastiga qo'shdim ko'pincha etash. O'sha qurol savdosi bilan unaqa qiladi, man gaplashib qo'ydim. O'shani oldiga borib qurollarni sotib olasan. Böyle tushundim. Endi yana ishga borish kerak say. Bar. Uni tezroq boray. Sakrab, sakrab. Hamma yer domlar, balkon. Mana shu uni ikkinchi etaj. Bular qaysi? Alo, Kim bu? Kirsam bo'ladimi? Kir. Qo'shningman. Ha. Yaxshimi? Maqsadga sog'misanmi? Yo'q, boshqa. O'shandan конечно. Maqsad puli kerakmi? Pulga olasan-a? Pistolet berasan-a? Ha, pulga beraman, inventar ham. Voy jala. Yani ber. Nima? Nechi dollar? 20 dollarlikmi? 22 dollar ekan. Tezroq ham o'qiyam bu. O'qiyam birsida. Voy jala. Пиздец kambag'al bo'ldim-ku. Ah, ketdi. Endi ham pullarni solay. Kerakli narsalarni ber. Qayerga ketish kerak? 21 maktab ana shu o'sha boray tezroq qo'lbillakini o'shasi Jiguli. Max endi keladimi? Tezroq kelsinmi? Ey jala. Shu qaysi bu emas, u anavi. Maxga telefon qilaman. Alo, Max. Ha? Kelyapsanmi? Yo'q, kelmayman, lekin Birga, men bir o'zim qanday bo'lsam? Похуй gandon ekansan. Ko'k. Din нахуй. Pistoletchani odam. Pistolet, pistolet. Qayer, сука? Yonishmadi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. U taraf bilan. Хуй qilsa sikaman bularni. Fayla yo'q-ku. Блядь. Maktabiga хуй yetku. Voy jala. Qarang-qarang. Mana bir oshiq ekan. Mana beruvchi. Заебал, нормально joyga tursin. Voy jala. Иди нахуй, блядь, гандон ni urushmayman. Блядь, guli uchun, guli uchun urush kerak. Заебал, qayerga ketdi endi u? O'sha yer toshli joy. Voy jala. Qanaqa? O'sha yerim. Eshik ochiq. Vo. Заебал, maktabilaringga sikaylar gandon. Bu ona. Толпа, толпа. Гандон lar нахуй yetmasin. Shef sizga prosini Yetqini, birga chiqasanmi? Yetqini, гандон. Hozir to'xtagansan. Shu yerda. Voy jalani taxlaymiz. Ursasammi yoki yo'qmi? Qaysi bilan Men bilan ki. Yetqini gandoncha. Любой bilan urushaman, shundaymi? Нормально kerak. Bunisi bo'lmaydi, buyam bo'lmaydi. Sana, sana, mana shu, mana shu san bilan urushaman. Hozir Birga bir hammang bilan. Pistoletcha san bera qo'yaman. Voy jilla haromlar. Ota qo'lyapsanlarmi gandon? Ke нахуй bu yoqqa, нахуй bilan ko'rchisan. O гандон. Ke. Uli, pistolet bor uni. Нахуй biza kim shu bilan erkakmisan? Ana. Sanlar erkakmisanlar? 5 kishi, 5 5ga 1 bo'lib, блядь, San заебал. kanakmi? Kana ishlading? O'zi ikkimiz o'ldirasan, bittamizni qoldirib o'sha bilan birga urushasan. Ha, kallang bilan. Aka jon kam qilganman, bilamanmi? Voy jalla. Qara, hech unaqa emas, сука. Bang, haromdor. Иди нахуй, сука. Ali Max, ha nima deysan? O'lganmiz bechora. Yaxshi qilding, biroq endi Gulni nima deydi, u bilan gaplashadigan, uni yaxshi ko'radigan yigit keladi endi. San bilan urushgani birga bir. Qaytag'in kelsin, блядь. San qamalsan, ursan, tushundingmi? Tushundim, tushundim. Иди нахуй, блядь. Endi bir bo'loq chiqish kerak. Ijala. Voy bayo. Endi qanday qachon politsiya bor ekan o'sha yerda. Politsiya xona ekan. Endi sindiraman. Yo buni hech emas. Yana bitta bo'lishi kerak. Politsiya dinni ber shifoxonaga olmasin. O'ylama yaralangan qo'ymas. Voy deb bera xonasi. Voy jala. Voy onasini. Voy jala. Заебал bir balo qilib chiq demay zo'rg'a chiqdim bilan shaxtimi yer suvga chuqur qilib qo'ygan. Voy jala. Sumkani kitoblar bor, endi naqqa kerak emas bizga, endi tepaga qo'yamiz. Telefonni bor. Ali Max, ke dars уже boshqa so'z kelgan darsga kir tarqam endi kir. Voy jalla, u man boryapman. Man lekin kirmayman. Sanga похуй, блядь. Ana keldim уже, hozir kiraman. Daha. Sorry. Tezroq. Shaxta naql kerak o'sha yerga. Chuqur qilib qo'ygan. Man keldim, Max, Kax. Yaxshi, yaxshimisan, Haji? Ko'tanaklar qovurg'aga urib zayba qildi. Ha, tezroq chiqilsin o'sha yerdan. Сука, ustidan beshinchi etajga chiqib zayba bo'lmasa kerakmi? Assalomu alaykum, siz yaxshimisiz? Tezroq kir, bir minutga kechikding lekin. Bir minut. Voy, jalla. Ovoz chiqamadi. Harom ovoz chiqarma angliska. Xuddi qiribsan degandi. Bular qizg'onadi ekanmi? E, bular bunga qara. Qaramaydi ammo. Voy jala. E, ustoz, boshqa yerga qo'ying, bular. Yo'q, shu joying yaxshiroq. Lonani oldiga turasanmi? Dinaxuy, блядь. Lonani oldiga tur, hoy. Tezroq. Dinaxuy. Ya, Guli bilan turasan. Bo'ling, mayli, gap ko'paytirma. Chiqib o'tir. Jon. Ikki hayot jondan. Bo'ldi, endi seni yetayman. Tushundingmi? Obunachilar, shu bilan ikkinchi qism ham tugadi. Keyingi qism uchun esa 10 ta like. Hamma narsa olindi, pul tugadi.